Assalomu alaykum. Ayni kunlarda mamlakatimiz bo'ylab bayram shukuhi kezmoqda. Albatta, tinch va osoyishta yurtga to'ylar, bayramlar yarashadi. Ana shunday barqarorlikni ta'minlab kelayotgan harbiylarimiz haqida hikoya qiluvchi O'zbekiston armiyasi ko'rsatuvining navbatdagi soni yana efirda. Demak, bugungi dasturimizda xalqaro armiya o'yinlari, medal va rekordlarni qayd etayotgan vakillarimizning munosib ishtiroki. Army 2022 12 ta mamlakat hududida o'tkazilayotgan mazkur nufuzli musobaqalarda 40 ga yaqin davlatning harbiy xizmatchilari g'oliblik uchun o'zaro kurashmoqda. Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlarning harbiy orkestrlari ishtirokidagi Tinchlik navosi xalqaro festivaliga bir nazar. Endi esa barchasiga batafsil to'xtalamiz. Mamlakatimiz mezbonlik qilayotgan 8-chi xalqaro armiya o'yinlari doirasidagi yo'l patruli musobaqasi o'z nihoyasiga yetdi. Bir necha kun davomida o'tkazilgan bellashuvlarda vakillarimiz o'zlarining kuch va imkoniyatlarini chin ma'noda namoyon etib, oltin medalni qo'lga kiritishdi. Mamlakatimiz mezbonlik qilayotgan qurolsoz usta, dala oshxonasi, xavfsiz muhit hamda sodiq do'st musobaqalari ham qizg'in pallada. Ilk lavhamiz shu haqda. Jahonning 37 ta davlat qurolli kuchlari ishtirok etayotgan Army 2022 xalqaro armiya o'yinlari yuqori tayyorgarlikka ega jangovar toblangan harbiy xizmatchilarni kashf etishda davom etmoqda. Mamlakatimiz mezbonlik qilgan yo'l patruli musobaqasi bir necha kun davomida ishtirokchilarning matonat va mahoratlarini, chaqqonligu chapdastligini chin ma'noda sinovdan o'tkazdi. Yengil avtomobilni yuqori tezlikda boshqarish va harakat davomida bir-biridan murakkab topshiriqlarni ado etish, jamoaviy birdamlik, kuch va g'ayratiga bo'lgan ishonch va olg'a intilish. Ikki bosqichda bo'lib o'tgan mazkur musobaqada har bir jamoa a'zosi ushbu muhim sifatlarini amalda namoyon etib, mashqlarni uddaburonlik bilan bajarishdi. Shunday qilib, Farg'ona viloyatining Qo'qon shahrida joylashgan harbiy qism bazasida o'tkazilgan yo'l patruli musobaqasining yakuniy natijalariga ko'ra, Mudofaa vazirligi harbiy avtomobil nazorati xodimlari shohsupaning yuqori pog'onasidan joy olib, oltin medalni qo'lga kiritdi. Rossiya terma jamoasi esa 2-chi o'rin sohibi bo'ldi. Belarus va Eron jamoalari 3-chi o'ringa loyiq topildi. Yo'l patrulli musobaqasining yopilish marosimida so'z olganlar tomonidan har bir jamoa puxta bilim va amaliy ko'nikmalarini namoyish etgan holda sog'lom raqobat muhitida bellashib, g'oliblik uchun mardonavor kurash olib borgani yuksak e'tirof etildi. G'oliblarga qimmatbaho sovg'alar, diplom, medal va kubok tantanali ravishda topshirildi. Ahdiga vafodor, sadoqatli qurolsoz ustalarimiz ham musobaqalarda munosib ishtirok etyapti. Yigitlarimiz rekordlar seriyasini davom ettirib, bellashuvlarni kuzatib borayotgan tomoshabinlarga unutilmas onlarni tuhfa etishyapti. Jizzax viloyatida joylashgan Markaziy harbiy okrugining Forishtog' dala o'quv maydonida g'oliblik uchun kechayotgan bahslarning 4-chi o'q otar qurollar biatloni ishtirokchilarining tezkorligi va chaqqonlik kabi sifatlarini yana bir bor sinovdan o'tkazdi. Musobaqaning mazkur shartini 4 nafardan iborat harbiy xizmatchilar estafeta ko'rinishida bajardi. Qatnashchilar dastlab o'qotar hamda guruh qurollarini to'liq va noto'liq qismlarga ajratish va yig'ishi hamda ushbu qurollardagi nosozliklarni aniqlab, uni tezda bartaraf etadi. Shundan so'ng 600 metr masofadan iborat otish marrasiga yugurib borib, paydo bo'luvchi nishonlarni yakson qilib, belgilangan joyga yetib kelganidan so'ng topshiriq ado etilgan hisoblanadi. Shiddatli bellashuv yakuniga ko'ra O'zbekiston jamoasi mazkur topshiriqlarni 43 daqiqayu 37 soniya natija bilan birinchi, Rossiya Federatsiyasi terma jamoasi esa 49 daqiqayu 7 soniya ko'rsatkich bilan ikkinchi o'rinni egalladi. Bellashuvlarda mamlakatimiz shani va shavkatini munosib himoya qilayotgan kapitan Ravshanjon Majidov Beretta pistoletidan 2 o'q otish bo'yicha 47 ball to'plab, eng ilg'or pistoletchi nominatsiyasida g'olib bo'ldi va 2021 yil Eron terma jamoasi vakillari tomonidan o'rnatilgan 44 ballik rekordni yangilashga erishdi. Shunday qilib, qurolsoz ustalarimiz o'tkazilgan 4 ta bosqichda ham 1-chi o'rinni band etish barobarida 6 ta rekord natijalarni ham qayd etishga muvaffaq bo'ldi. Pistoletdan o'q otdingiz nishonlarga, hammasi tegdimi? Hammasi tegdi. Bironta qolib ketmadi. Qolgani yo'q, hammasi. Qanday natija bo'ldimi? Munosib natija ko'rsatdik deb o'ylayman, barcha qiyinchiliklar. Musobaqa so'ngida hammasi yordam ko'tarildi. Hammaga rahmat, avvalambor.
bizni qo'llab-quvvatlab turgan savdoshlarimizga, qolaversa butun o'zbek xalqiga minnatdorchiligimizni bildiramiz. Samarqand viloyatidagi markaziy harbiy okrugining Sazagan dala o'quv maydonida O'zbekiston, Rossiya, Belarus, Vietnam, Xitoy, Eron kabi davlatlarning harbiy xizmatchilari o'rtasida o'tkazilayotgan xavfsiz muhit musobaqasi ham qizg'in pallada. Albatta, maydonga tushgan har bir ishtirokchining maqsadi bellashuvda g'alaba qozonishdan iborat. Biroq bu oson kechmaydi, chunki bu yerda kurash olib borayotgan har bir jamoa o'tgan vaqt davomida yuqori tayyorgarlik ko'rgan. Bu ularning topshiriqlarini ado etishida ham yaqqol namoyon bo'lmoqda. To'siqlarni shiddat bilan yengib o'tgan holda nafas rostlamasdan, ayniqsa mana bunday gaz niqob ostida bu kabi belgilangan nishonlarni bexato yakson qilish uchun harbiy xizmatchi yillar mobaynida mashqlarda toblanishi kerak. O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi terma jamoasi barcha shartlarni a'lo darajada bajarib, yuksak shijoat, jasorat kabi fazilatlarni amalda ko'rsatyapti. Xalqaro armiya o'yinlarining dala oshxonasi musobaqasining navbatdagi bosqichi ham harbiy oshpazlarning mahorat va matonatini chin ma'noda sinovdan o'tkazdi. Bahslarda ishonchli harakat qilayotgan har bir jamoa a'zosi g'alabaga intilmoqda. Taomni sifatli va me'yorda tayyorlash har bir harbiy oshpazlarni o'z oldiga qo'ygan maqsadlari. Quvonarlisi, terma jamoamiz har bir bosqichdan joy olgan shartlarni yuqori saviyada ado etyapti. Endi esa e'tiboringizga xalqaro maydonda mamlakatimiz shani va shavkatini munosib himoya qilib, yuqori natijalarni qo'lga kiritayotgan O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligining qolgan jamoalari erishayotgan yutuqlarini havola etamiz. 12 ta mamlakat hududida o'tkazilayotgan mazkur nufuzli musobaqalarda 40 ga yaqin davlatning 257 ta jamoasi o'zaro kurashib, g'oliblik uchun bellashmoqda. Vakillarimiz bahslarda martlik, jasorat, sadoqat namunalarini namoyon etib, o'zbek o'g'lonlarining nimalarga qodir ekanligini amalda isbotlamoqda. Mo'g'ulistonda o'tkazilgan harbiy rally musobaqasi ham murosasiz kechdi. Bunda yigitlarimiz azmu shijoatlarini, o'zbek o'g'lonining sadoqatini, jasoratini namoyon etdi. Bellashuvlarda O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi terma jamoasi Rossiya, Belarus va Mo'g'ulistonlik harbiylar bilan g'oliblik uchun kurash olib bordi. Jami 4 ta yakka tartibdagi poyga, ta'qib qilish bilan poyga, otish hamda jamoaviy poyga kabi shartlarni o'z ichiga olgan mazkur musobaqada harbiy rallichilarimizning tezkorligi, mahorati azmi shijoati xullas o'tgan vaqt davomida egallagan kasbiy ko'nikmalari sinovdan o'tdi. Aytish kerakki, jangovar vaziyatlarda to'g'ri va aniq harakatlanish ko'nikmasini oshiradigan harbiy xizmatchilarning haydovchilik mahoratini chin ma'noda sinovdan o'tkazadigan mazkur musobaqada vakillarimiz munosib ishtirok etdi va faxrli 2-chi o'rinni qo'lga kiritdi. 8-chi xalqaro armiya o'yinlarining muhandis formulasi musobaqasi ham o'z yakuniga yetdi. Rossiyada o'tkazilgan mazkur bahslarda ham O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi jamoasi belgilangan masofani harbiy texnikalar bilan bosib o'tishda o'zlarining nimalarga qodir ekanliklarini amalda namoyon etdi. Xususan katlovon qazish shartida vakillarimiz katlovon qazish uchun eng yaxshi mashina ekipaji nominatsiyasida yuqori tayyorgarlikka ega ekanini isbotladi. Bir so'z bilan aytganda, bellashuvlarda harbiy muhandislarimiz o'zlariga bildirilgan ishonchni yuksak saviyada oqlab, faxrli 2-chi o'ringa loyiq deb topildi. Umuman olganda, qo'lga kiritilayotgan bunday yutuqlar mustaqilligimizning 31 yilligiga munosib sovg'a bo'lmoqda. Martlar maydoni bo'lgan, eng kuchli harbiy xizmatchilarni o'zida jamlagan xalqaro armiya o'yinlarining taktik o'qchi musobaqasi Qozog'istonda o'tkazildi. Harbiy xizmatchilarning aniq harakatlanish ko'nikmasini va merganlik mahoratini sinovdan o'tkazgan ushbu musobaqada 9 ta davlatdan kelgan jamoalar o'zaro bellashdi. Aytish kerakki, mazkur bellashuvlar shiddatli kurashga va murosasiz kechdi. Binoni mudofaa qilish, jang maydonidan yaradorni evakuatsiya qilish, kutilmaganda pistirmadan hujum bo'lganda undan talafasiz chiqish. Bu kabi murakkab topshiriqlarni yurtdoshlarimiz kutilganidek muvaffaqiyatli ado etib, o'zlarining yuqori tayyorgarlikka ega ekanliklarini amalda isbotladi. Jangovar juftlik, yakkalik hamda guruh tarkibida murakkab vazifalarni bajarish borasida ham O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi terma jamoasi yuqori natijalarni qayd etib, xalqimiz ishonchini oqladi. Shunday qilib yurtdoshlarimiz kuchli jamoalarni ortda qoldirib, faxrli 3-chi o'rinni qo'lga kiritdi. Shuningdek, avtozirhli tank texnikasi ustalari hamda Meridiana musobaqalarida ham jamoalarimiz 3-chi o'rinni egalladi. Aytish kerakki, bir necha kun davomida g'oliblik uchun kechgan bahslarda ishtirokchi davlatlar harbiy xizmatchilariga vakillarimiz munosib raqib bo'la oldi. Yigitlar har bir shartni yuksak saviyada ishonch bilan ado etdi.
Endi e'tiboringizga Armiya 2022 xalqaro armiya o'yinlarining Jazoirda o'tkazilayotgan desant vzvod yo'nalishi bo'yicha g'oliblik uchun kurash olib borayotgan vakillarimizning erishayotgan yutuqlarini havola etamiz. Ta'kidlash kerakki, mazkur musobaqada ham O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi terma jamoasi ishonchli harakat qilmoqda. Yigitlarimiz har bir shartni tez va aniq muvaffaqiyatli ado etyapti. Asosiysi vakillarimizning o'ziga va kuch-g'ayratiga bo'lgan ishonchi mustahkam, jamoaviy ishlash ko'nikmasiga ega. Bu guruh tarkibida orientirlar shartida ham yaqqol namoyon bo'ldi. Uchta guruhga bo'lingan holda harakatlanayotgan ishtirokchilar 180 daqiqa vaqt ichida 30 km kvadrat hududda joylashgan nazorat punktlarini topish talab etildi. Bunda qaysi jamoa ko'proq nazorat punktini topsa, shu shartni muvaffaqiyatli ado etgan hisoblanadi. Musobaqaning murakkab jihatlaridan biri harbiy xizmatchilarga xaritalar startdan 10 daqiqa oldin berildi. Agarda ishtirokchilar belgilangan punktlarni topishga 180 daqiqadan ortiq vaqt sarflasa, jarima ballari qo'llaniladi. Umumiy vaqt 30 daqiqadan oshib ketsa, jamoa natijasi bekor qilinadi. Shu sabab ham har bir ishtirokchi o'zining bor kuch va imkoniyatini ishga solib harakat qildi. O'zbekiston jamoasi mazkur shartni belgilangan vaqt oralig'ida bajarib, 15 ta davlat orasida 3-chi o'rinni qayd etdi. Birinchilik mezbon davlatga nasib etgan bo'lsa, 2-chi o'rinni Xitoy jamoasi band etdi. Bellashuvlarning hozirga qadar o'tkazilgan shartlari bo'yicha umumjamoa hisobidan vakillarimiz 2-chi o'rinda ketmoqda. Xalqaro armiya o'yinlarining keyingi jarayonlari haqida kelgusi dasturlarimizda ham xabardor qilib boramiz. Dasturimiz davom etadi. Tinchlik navosi. Poytaxtimizda o'tkazilgan Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlarning harbiy orkestrlari ishtirokidagi xalqaro festival ana shunday nomlandi. Musiqa millat, elat va til tanlamaydi. Kuy uchun tarjimaning keragi yo'q. U qalblarni maftunkor ohangi bilan birlashtiradi, jozibasi bilan rom etadi. Tinchlik navosi xalqaro festivalida yangragan marsh, jaz, valsu jahonning mumtoz asarlaridan tortib, eng zamonaviy kuy qo'shiqlar chin ma'noda turli millat vakillarini so'zsiz birlashtira oldi. Tomoshabinlarga olam-olam zavqu shavq ulashdi. Buni ularning yonib turgan ko'zlaridan, olqishu raqslaridan ham ko'rish mumkin. Festival doirasida Xalqlar do'stligi san'at saroyi maydonida Belarus Respublikasi Millatlar aro munosabatlar qo'mitasi maydonida Rossiya Federatsiyasi Ashxobod saylgohida Tojikiston Respublikasi Alisher Navoiy nomidagi teatr maydonida Xitoy Xalq Respublikasi Mega Planet savdo majmuasi maydonida Qirg'iz Respublikasi Moviy gumbazlar xiyobonida esa Hindiston Respublikasi harbiy orkestrlari ijrosidagi chiqishlar omma e'tiboriga havola etildi. Harbiy orkestrlar tomonidan ijro etilgan maftunkor navolar, betakror estrada va jaz musiqalari, ko'rgazmali harbiy saf repertuarlari tomoshabinlarga mazkur xalqlarning musiqa va milliy madaniyati, jahonning eng sara durdona asarlarini yaqindan tanishtirdi. Ortasidagi bordi keldi do'stlik munosabatlarini yanada rivojlantirish uchun o'z nishonasini beradi. Tinchlik navosi xalqaro festivalining tantanali yopilish marosimiga bag'ishlangan yakuniy gala konsert poytaxtimizdagi Humo Arena muz saroyida bo'lib o'tdi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz hozircha shulardan iborat edi. Aytish kerakki, 31 yillik taraqqiyot yo'li bizning xalqimiz dunyoda hech kimdan kam emasligini amalda ko'rsatdi. Ana shunday taraqqiyot yo'lida osoyishtaligimizni ta'minlab turgan vatanimizning mard farzandlari borligiga shukronalar aytamiz. Tinchligimiz abadiy bo'lsin. Omon bo'ling.